Gullar shahrida ayni kunlarda bayram tarovati hukmron. 62-chi xalqaro gullar festivali munosabati bilan Namangan shahrining har bir manzili yanada gullar bilan bezangan va bu go'zallikdan bahra olish uchun uzoq yaqindan kelayotganlar soni kundan-kunga ko'paymoqda. Necha yillardan beri Namanganda bo'lib o'tadigan gullar festivaliga kelishni orzu qilardim. Bu yil birinchi marotaba kelishim Namangan shahridagi institutlar o'zining ajoyib bir ko'rinishlarini kompozitsiya orqali Ali namoyish etgani meni o'ziga yanada rom etib, yana kelgim, yon atrofimdagilarni taklif qilgim kelyapti. Yoki bo'lmasa mana shu qurilish sohasidagi chiroyli bo'lib turgan inshootlarni aks ettirgan rang-barang gullar faqat meni emas, yon atrofimdagi barchani o'ziga maftun etib turibdi-da. Xalqaro miqyosda nishonlanayotgan 62-chi gullar festivali bo'yicha Namangan shahri markazidagi zaxirada Muhammad Bobur bog'i hamda Tinchlik xiyoboni gul shaydolari, mehmonlar, xorijlik sayyohlar bilan to'lgan. Barchaning yuzida bayramona kayfiyatga guvoh bo'lasiz. Ayniqsa namanganliklarning usta qo'li bilan yaratilgan gulzorlar, landshaft dizayn namunalari bayram sayrlarida qatnashayotgan har bir kishini maftun qilmay qo'ymaydi. Biz Tojikiston Respublikasi Ash rayonining Oshoba qishlog'idan keldik. Gullarni ko'rib hammamiz hayajonda biz. Bunday bayramlar har yili bo'laversin. Bunaqa gullar hech qada yo'q. Namanganga ming rahmat. Gullar shahri haqiqiy gullar shahri. Ilgari yoshligida kelgandik. Yana mana qaytadan yo'llar ochilib yana kelishni boshladik. Har yili gul sayliga kelishib yana nasib qilaversin. Menga shu gullar bo'lsa bo'ldi. Gullar yaxshi. Tabiatning betakror tuhfasi gullarga maftun bo'lmaydigan insonning o'zi bo'lmasa kerak. Mana xalqaro 62-chi gullar festivali ham qizg'in pallada davom etmoqda va o'ziga xos tomoni har bir tashkilot, tumanlar hokimliklari o'zlarining bir qiyofasini namoyon etyapti ushbu gul kompozitsiyalarda. Biz ayni daqiqalarda Norin tumanidan tayyorlangan gulzorda turibmiz va mana shu hududda ham haqiqiy norinliklarga xos bir qiyofani daryosini va betakror bir manzaralarga guvoh bo'lasiz. Davlatobod tumanida yashayman, Qirvon qishlog'ida 78-ga kirdim. Gullar festivali o'sha ilk boshlangan paytda men 16 yosh yigitcha edim, yosh yigitcha. Qatnashganmisiz? Hamma vaqt qatnashib kelaman, chunki uyimiz yaqin bu yerga. Qo'yil qolsangiz bo'ladi, Namangan xalqining gulchiligi o'zim ham ishqozman, holimda ham hamma yoq gul. Festival bo'lib o'tayotgan manzillarning har birida qiziqarli namoyishlar, konsert dasturlari tashkil etilyapti. Arg'imchoqlarda miriqib uchayotgan bolajonlar, soya salqin maskanlarda dam olayotgan yurtdoshlarimizning yuz ko'zida baxtiyorlik, shukronalik shukuhi hukmron ekanini anglash qiyin emas. Tinchlik xiyobonida anvoyi gullar savdosi yo'lga qo'yilgan bo'lib, mehmonlar o'zlari istagan gullarni xarid qilishlari mumkin. Namanganda birinchi marotaba. Menga juda yoqyapti. Mana Xudo yaratgan mo'jizalarni insonlarning mehnati bilan qanchalik go'zal qilib ko'rsatganlari ming bularga rahmat. Mehnatlari juda ham zo'r. Kompozitsiyasi hammasi yo'q. Rahmat deyman, minnatdorchilik bildiraman. Namangan o'zi ham juda ham go'zal ekan. Menga Namangan yo'qdi. Vot kecha biz aylandik, juda ham keng va ko'klam menga yo'qdi. Gullar festivalining o'ziga xos tomoni Namangan viloyatidagi har bir korxona, tashkilot, muassasalar faoliyat yo'nalishini gul kompozitsiyalari bilan ifodalashga harakat qilishgan. Ayniqsa gullarga monand bezaklar, qushlar, ekibana san'ati namunalari, suv yo'llari yo ko'priklarning ham gullar bilan aks ettirilgani o'ziga xoslik namunasidir. Nurafshon shahridan gullar sayliga keldik. Tasrotlarni ko'rdik, hamma yoq chiroyli ekan, lekin esda qoladigan gullarni tomosha qilib kelyapmiz. Kasbim o'qituvchi, hozir nafaqadaman. Nihoyatda hayratlandim. Bunaqa gullarni hech ham ko'rmagandim. Birinchi marotaba ko'rishim, lekin menda rosa zo'r taassurot qoldirdi. Ha, gullarning ajib go'zalligi bugun Namanganga kelayotgan har bir mehmonni maftun etayotgani ayni haqiqat. Zero yurtdoshlarimiz yuzidagi baxtiyorlik zamirida hayotdan rozi bo'lish, ertangi kunga ishonch tuyg'ularini mustahkamlash bilan ahamiyatli. Hamma ham shahrimizni, butun O'zbekiston xalqini bugungi bayram bilan, Namanganni 62-chi mavsum gullar festivali bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Viloyat teatri san'atkorlari nomidan. Bizning xalqimiz shunaqangi bu bayram
bayramı kütdik ki, nafaqat o'zimizni shahrimiz, Andijon, Farg'ona, buyog'i Buxoro, Xorazmdagi do'stlarimiz qachon boshlanadi bizdan shunaqa kutishyapti. Biz Namangan teatr san'atkorlari ham shunaqangi bir mehr bilan, shunaqangi bir xursandchilik bilan kutdik ki bu bayramni. Har xil simolar bo'lib, o'zimizni teatrimizda o'ynalgan obrazlarimiz bilan qatnashmoqdamiz simodan. Biz juda ham xursandmiz. Shunaqangi yurtimiz, shahrimizga ko'z tegmasin. Chindan ham Namanganda bo'lib o'tayotgan 62-chi xalqaro gullar festivali bugun dunyo nigohida desak adashmaymiz. Buni turli joylardan festivalni tomosha qilish uchun kelayotgan hamyurtlarimiz, xorijiy davlatlar vakillari ham isbotlaydi. E'tiborli tomoni sayyohlar uchun volontyorlar guruhi shakllantirilib, bir necha tillarda so'zlasha oladigan lider yoshlar sayyohlarga Namangan viloyati tarixi, turizm maskanlari, gullar festivali haqida zarur ma'lumotlarni berib kelishmoqda. Namangan shahrini aholisi gullarga qanaqa mehri borligini ko'rib, o'zim hayratdaman shu yerda yashab turib, chunki bu juda ham katta statistika bo'yicha 63 millionta tub gul ekilganda men juda ham hayratdaman. Hattoki gullardan atlaslar, boshqacha dekoratsiyalar yaratilganiga men insonning qo'li gulligi mana shu yerdan ham bilinadi. Mehr bilan ishlashlarini ko'rib, men o'zim havasim keldi. Men Namangan davlat universiteti xorijiy til fakultetida 2 kurs talabasiman. Bu yerga biz volontyor sifatida olinganmiz. Bog'imizga tashrif buyurayotgan har bir xorijiy mehmonlarimizga biz o'z beminnat yordamimizni, ya'ni tillar bilan, gullar bilan tanishtirishda yordam beryapmiz. Kecha 8 delegatsiya bilan ishlagan bo'lsak, ularni bizi viloyatimizga kelib tashrif buyurib, gullarni ko'rib, havas kelgandan juda ham boshqacha atmosfera, emotsiya bilan qaytib ketishdi. Men ularni ko'rib o'zim xursand bo'lib ketdim, volontyor bo'lganimdan. Milliy estrada yulduzlari ishtirokidagi konsert dasturi, rang-o-rang mushaklarning samo uzra betakror jilosi nafaqat yurtdoshlarimiz, xorijlik sayyohlarningda qalbini zavq va shavqqa to'ldirdi. Bugungi kun juda go'zal. Men birinchi marta kelishim, juda ham hayajondaman. Dasturlar juda katta. Men juda ham hayratdaman. Boisi 30 yil avval tug'ilib o'sgan yurtim Namangandan ketganimdagi holat bilan hozirgi kunni taqqoslab bo'lmaydi. Aql bovar qilmas o'zgarishlar, bunyodkorliklardan lol qoldim. Ayniqsa gullar festivali menga juda ham yoqdi. 30 yil avvalgi gul bayramida ham bo'lganman. Hozirgisini ta'riflashga til ojiz. Juda hayajondaman. Hammasi a'lo darajada. Безумно красивое все было. Namangan nafaqat gullar shahri, qolaversa tadbirkor va hunarmandlar yurti ham sanaladi. Gullar festivali doirasida o'tkazilgan hunarmandlar sayli qo'li gul namanganliklarning iste'dodini, boy mahoratini yana bir bor ko'z-ko'z etish imkonini berdi. Hunarmandlar sayliga keldik. O'zimizni 15 xil mahsulotlarimizni olib keldik. Hunarmandlik sayli yoqyapti. Zo'r gap yo'q. Biz Namangan gullar festivaliga Andijon viloyati Xonobod shahridan keldik. Bu festivalni biz juda ham intiqib kutdik, sababi bu yerda hunarmandlarni sayli ham tashkil etilibdi, juda ham chiroyli tashkil bo'ldi. Shu festival doirasida biz o'zimizni to'qima mahsulotlarimiz bilan kelganmiz, ya'ni bolajonlar uchun to'qilgan o'yinchoqlar bilan o'zimizni hunarimiz bilan tashrif buyurdik va bu yerda juda ham 20 xildan ortiq o'yinchoqlarimizni olib keldik. Bu yer Namangan aholisiga ham juda ham yoqyapti. Bir-birimiz bilan tajribalar almashyapmiz. Juda ham zo'r o'tyapti. Hunarmandlar sayliga mamlakatimizning barcha viloyatlaridan 70 nafardan ortiq hunarmandlar taklif etilib, ular o'z ko'rgazmalari bilan milliy hunarmandchiligimiz salohiyatini namoyon etdilar. Va shuni ham aytishimiz kerakki, Namangan viloyatida bugungi kunda 8 ming nafar hunarmand ro'yxatga olingan bo'lib, ular tayyorlagan pichoq, lagan, o'choq, tandir kabi hunarmandchilik mahsulotlari Latviya, Litva, Rossiya, AQShga eksport qilinmoqda. Ayniqsa bir-biridan go'zal atlas va adraslar, doppi va to'qima mahsulotlari, kashtachilik, kulolchilik buyumlari milliy hunarmandlarimiz tajribasi namoyonidir. Tojikistondan, Xo'jand shahridan, AQSh nohiyasidan keldik. Hammasiga men qoyil qoldim. Gullar sotib oldik. Festival juda yoqdi. Birinchi marta kelishim edi. Xursandmiz juda. 62-chi xalqaro gullar festivalining yana bir o'ziga xos va betakror tadbiri O'zbekiston milliy simfonik orkestrining ochiq osmon ostida nomli konsertidir. Afsonalar vodiysi tematik parkida o'tkazilgan konsert dasturi festival ishtirokchilari va mehmonlarga chinakam bayram kayfiyatini bag'ishladi. Gullar shahri bo'lmasa Namangan shahrida xalqaro gullar festivali bo'lib o'tyapti.
52 davlatdan kelgan mehmonlar ochilish marosimida qatnashdi. Bu o'tirgan sahna hammasi to'liq. Men kutmagandim buncha bu bayram ishqibozlarini, simfonik orkestr. Qarangki, hamma 7 yoshdan 70 yoshgacha shu yerda ko'rib xursand bo'lyapti. Albatta, buna xursandman. Yangi O'zbekistonni, yangi gullar festivali albatta quvonchga to'ldiradi. Konsertda O'zbekiston milliy simfonik orkestri, taniqli va yosh solistlar, jahon hamda o'zbek kompozitorlarining mashhur asarlari, kinofilm, serial musiqalaridan namunalar ijro etdilar. Shuningdek, turk, hind san'atidan namunalar tinglandi. Ayniqsa O'zbekiston, Tatariston, Boshqirdiston, Qoraqalpog'iston respublikalari xalq artisti Jenisbek Piyazov ijrosidagi ariyalar, opera va milliy xalq termalari yig'ilganlarda katta taassurot qoldirib, barchani raqsga chorladi. Gullar shahri festival munosabati bilan yana bir yirik tadbir moda va san'at festivaliga mezbonlik qildi. Ahamiyatlisi nafosat ayyomida mahalliy va xorijiy professional modelyer, dizaynerlar o'zlarining eng ommabop so'ngurufdagi liboslar kolleksiyalari bilan qatnashdilar. Minglab respublikamizdan, nafaqat respublikamizdan, balki xorijiy davlatdan tashrif buyurgan mehmonlarimiz har kuni ko'ngilochar turli xil tadbirlarning guvohi bo'lishmoqda. Gullarga burkangan viloyatimizda liboslar namoyishi tantanalari olib borilmoqda. Bunda mahoratli viloyatimiz, respublikamizdagi dizaynerlar, qolaversa 8 xorijiy davlatlar xalqaro miqyosdagi dizaynerlarning modellari, kolleksiyalari namoyish etilmoqda. Modalar festivali Namanganda ikkinchi bor o'tkazilayotganiga qaramay, moda olamida o'z maktabini yarata olgan professional modelyer va dizaynerlarni birlashtira oldi. Bu esa uning nufuzi ortib borayotganidan darak beradi. Milliylik va zamonaviylikni o'zida mujassam etgan san'at asarlarida mahoratli dizaynerlar o'z xalqlari urf-odatlari, an'analarini turli ramzlarda ifodalashga uringanlari e'tirofga munosib. Bugun keramet festivaliga kelib qoldi Qozog'istondan O'zbekistonga, Namanganga alqashqa rit keluvim. Ko'p rahmat. Bugun keramet festival o'tdi, keramet konkurs o'tdi. Bizga sattlik tilab qo'yingizlar. Chaqirganingizga rahmat. Festivalda moda va san'at egalarining gala-shousi barchaga takrorlanmas onlarni taqdim etdi. 62-chi xalqaro gullar festivali doirasidagi bu kabi takrorlanmas tadbir va shou konsert dasturlari 21 iyunga qadar davom etadi.